xalqimizda nasiyani o'g'ri chiqargan degan gap bor. Aslida qarz olib vaqtida qaytarmaslik o'g'ri muttahamlarning o'ylab topgan galdagi firib nayrangidir. Biz bugun hikoya qilmoqchi bo'lgan jinoyat tafsilotlarida aslida qotillikka qo'l urgan shaxsning jabrlanuvchidan qarzi bo'lgan. Ha, hamma zamonlarda ham oldi berdilar. Qarz qavolar halollikni yoqtiradi. Qachonki bu ishga egrilik, firibgarlik aralashsa bormi? Albatta, jinoyat tegirmoniga suv quyiladi. Hurmatli vatandoshlar, Do'stlik aviakassasi eng arzon aviachiptalarni taklif qiladi. Bizning aviakassa sizga va oila a'zolaringizga oliy darajada xizmat ko'rsatishga tayyor. Ekraningizdagi telefon raqamlari orqali biz bilan bog'laning va eng arzon narxlar, bonuslar, oxirgi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. 19 avgust kuni kech soat 11:00 Shahrisabz shahar ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Shahardagi Ziyokor mahallasi, Eskulik ko'chasi 22-uyda yashovchi Tohir Bakiyevni kimdir pichoqlab ketibdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyiga yetib borildi. Hodisa joyiga tezkor tergov guruhi a'zolari bilan yetib borildi. Hodisa joyi tezkor tergov guruhi a'zolari ishtirokida ko'zdan kechirilib, protsessual rasmiylashtirildi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, marhum Bakiyevni kim o'ldirganligi, qanday holatda o'ldirilganligi yuzasidan aniq ma'lumotlar mavjud emas edi. Marhum Bakiyevning o'limi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilishga kirishildi. Bakiyev Tohirning qasddan o'ldirilganlik holati yuzasidan aybdor shaxsni aniqlash borasida ichki ishlar organlari tezkor xodimlari bilan birgalikda tergov taxminlari ishlab chiqilib, bu bo'yicha tezkor surishtiruv ishlari olib borildi. Shu jumladan o'sha Bakiyev Tohirning muqaddam o'rtasida kelishmovchilik bo'lgan shaxslarni topish, uyali telefon aloqasida ilgari kimlar bilan suhbatda bo'lganliklarini aniqlash borasida tezkor surishtiruv ishlari olib borilib, shu orada 2017 yil 19 avgust kuni soat 12:00 Million kafesi binosi yaqinida bir nechta fuqarolarni suhbatlashib turganligini, shu suhbat jarayonida Qur'on Kamoliddin ham bo'lganligi holat aniqlanib, ushbu suhbat jarayonida ishtirok etgan shaxsi aniqlanib, ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Bakiyev Tohirning yashash uyidan olingan bir juft oyoq kiyimi uning oila a'zolariga ta'lim olish uchun taqdim qilindi. Shunda Qur'on Kamoliddinning otasi ushbu oyoq kiyimi o'g'li Qur'on Kamoliddinga tegishli ekanligini aytganligi bois uning yashash uyi Shahrisabz prokurorining tintuv berish sanksiyasiga asosan o'tkazilgan tintuv jarayonida uning yashash uyi hovlisidagi hammomdan bir dona qonga o'xshash dog'lar bilan ifloslangan erkaklar jinsini topildi. Surishtiruv qidiruv davomida jabrlanuvchi Tohir Bakiyevni joniga qasd qilgan shaxsning kimligi aniqlandi. U Ziyokor mahallasi, Sayqal ko'chasi, 5-uyda yashovchi Kamoliddin Xurramov bo'lib chiqdi. Tergov guruhi va shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari oyoqqa turib, qotillik jinoyati sodir qilib, voqea joyidan qochib ketgan Kamoliddin Xurramovni topish uchun barcha kuch va vositalar ishga solindi.
Qashqadaryo viloyatidan chiqib ketmasligi uchun barcha blokpostlarga alohida topshiriqlar berildi. Olib borilgan sa'y harakatlar tufayli Kamoliddin Xurramov 20-avgust kuni shahardagi suv oqava tashkilotining hovlisida yashirinib yotgani ma'lum bo'ldi. Ushbu holat bo'yicha Xurram Kamoliddinning otasi Xurram Nobovo bilan olib borilgan tezkor surishtiruv jarayonida haqiqatan ham o'g'li Xurram Kamoliddin shu kuni soat 12lardan o'tib yashash uyida kelib, Bakiyev Tohir bilan o'zaro janjallashib qolganligini, shunga unga bir necha marta pichoq sanchib yashash uyidan qochib ketganligini ma'lum qilib, yashash uyida kiyimlarini boshqa kiyimlarga almashtirib, yashash uyidan chiqib ketganligini bildirdi. Xurram Kamoliddinni topish bo'yicha olib borilgan tezkor surishtiruvlar natijasiga ko'ra 2017-yilning 20-avgust kuni soat 6:00 Xurram Kamoliddin Shahrisabz tumani Suvoqova korxonasiga tegishli bog'da yashirib yotganligi aniqlanib, ichki ishlar xodimlari tomonidan prokuratura binosiga olib kelindi. Darding bo'lsa bo'lsin, qarzing bo'lmasin degan gap bor. Bu o'zi mehnat qilmay, birovdan ta'ma qilish, qarz so'rash, birovga yalinib kun ko'rish, birovning hisobiga yashash, o'ta ketgan yomon hislat va tekinxo'rlik degan. Biroq Kamoliddin Xurramovning jabrlanuvchi Tohir Bakiyev o'rtasidagi oldi berdilar uchun uning joniga qasd qilishi aqlga sig'maydigan ish. Jinoyatchi yuzasidan olib borilgan tergov harakatlari davomida Xurram Kamoliddin ushbu hodisa sodir bo'lishidan 2 oy oldin o'ziga tegishli bo'lgan savdo do'konidan soliqdan kelib chiqqan qarzdorligini bartaraf qilish maqsadida Bakiyev Tohirdan 100 AQSh dollari qarz olganligini, ushbu 100 AQSh dollari qarzni bir oy muddat ichida qaytarib berishga va'da berganligini, ammo ushbu qarzni vaqtida qaytarib bermaganligi sababli Bakiyev Tohir bir necha marta uni savdo do'koniga va yashash uyiga borib, 100 bergan 100 AQSh dollarini qaytarib berishni talab qilganligi sababli Xurram Kamoliddin ushbu qarzdan qutulish maqsadida 2017-yil 19-avgust kunidan 20-avgust kuni o'tarkicha soat 2:00 Bakiyev Tohirning yashash uyiga borib, u bilan shu 100 AQSh dollarini qaytarib bermaslik masalasida o'zaro janjallashib qolib, o'zi bilan birga olib kelgan oshxona pichog'i bilan uni ko'krak sohasiga va bo'yin sohasiga va o'ng qo'l sohalariga bir necha marta sanchib olib, qasddan o'ldirib, hodisa joyidan qochib ketganligi aniqlandi. Yil orasida loqaydlik hamma illatlarning doyasi degan gap. So'zimizning isboti sifatida shu narsa ayonki, o'sha kuni fojia sodir bo'lishdan oldin, ya'ni taxminan kech soat 10:00 mahalla raisi Ilhom Sherboboyev Kamoliddin Xurramovni o'z tengqurlari bilan gaplashib o'tirganini ko'rgan. Ammo yetarlicha e'tibor bermagan. 20-tiga 10-ga turganing 4-ta bola. Nima qilibsan bu yerda? Bola damosinglar bo'lmaydimi? To'g'ri sitovda olib bor, uchastkoy Osmon biz o'sha yerga nazoratni maskani borib, o'sha ishimizni tashkil qilib soat 12:00 bo'ldi. 12:00 qaytgancha hech kim yo'q ko'chaga. Mahalla nimasidan yo'q trassaga. Bular o'zimiz tarqaldik. Bir soatmi, necha minutdan keyin uchastkoga zvon qilib, shuni taniysizmi? Ha, taniyman. Shuni bo'pti deganga, "Ye, hali ishingiz bo'lgan, hech kim yo'q ko'chaga" deb. Buni hozir biz hayron qolyapmiz. Mahallaga umuman bunaqa bo'lmagan biz mahalla. Ziyonli mahalla biz. Mana shunday hodisa bo'lgandek hozir mana hozir ishlayapmiz kecha kunduz. Shu jinoyatni oldin olsa bo'larmi? Oldin olsa bo'lardi. O'sha kun kutilmagan voqea bo'ldi. Juda ayanchli. Xurram Kamoliddin Boqiyev Tohir o'rtasida arzimagan 100 dollar evaziga mana pichoqlashish. Mana hozirgi vaqtda o'zimizga tegishli xulosalarni chiqozib, nazorat maskani o'rnatdik. Hozir kecha kunduz ish olib boryapmiz, jamoatchilik vakillari bilan, mahalla bilan ko'cha boshlarini yig'ib, har bir ko'chadan har kuni 2-3 kishidan navbatchilik nazorat maskaniga odam qo'yganmiz. Kamera o'rnatdik har bir ko'chamizga. Bunday jinoyat bo'lgandan o'zimiz ham afsusdamiz. Jinoyat ishida har ikkala tomonning ham jinoyatga yetaklovchi xatti-harakatlarida asosiy mantiq yo'q.
arzimagan pul uchun inson hayotiga suiqasd qilish, o'z umrini sovuq panjaralar ortida o'tkazishi aqli raso odamning ishi emas. Ammo nachora Kamoliddin Xurramov qilg'ilikni qilib qo'ydi. Yarim kechasi o'z yaqinim, hamkorim, mahalladoshim deb eshik ochgan Tohir Bakiyev Kamoliddinning qo'ynida pichog'i borligini qayoqdan bilsin? Qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan dastlabki tergov davomida ayblanuvchi Xurramov Kamoliddinni jinoiy qilmishi, uni o'z aybiga iqrorlik bildirib bergan ko'rsatmalardan tashqari ish bo'yicha jabrlanuvchi guvohlarning ko'rsatmalari bilan hamda voqea joyidan olingan ashyoviy dalillar, bundan tashqari jinoyat ishi bo'yicha tayinlangan ekspertiza xulosalari bilan to'liq o'z isbotini topganligi sababli unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi I bandi bilan ayb e'lon qilinib, jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan mazmunan ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudiga yuborildi. Ha, jahl kelsa aql ketar deganlardek, aqlni jilovlay olmaslik aslo jazodan ozod qilishga asos bo'la olmaydi. Inson joniga qasd qilish esa eng og'ir gunoh hisoblanadi. Qonunga chap berib, jinoyat izlarini yo'q qilishga urinishlar hamma zamonlarda bo'lgan. Kamoliddin Xurramov ham jahl ustida qilib qo'ygan qotillik jinoyatini yashirish, javobgarlikdan qutulib qolish uchun ming bir choralarni izlaydi. Avvaliga uzoq-uzoqlarga qochib ketmoqchi bo'ladi. So'ngra otasining ishxonasiga borib to'yib aroq ichadi. Tonggacha mijja qoqmay chiqadi. Hatto o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ladi. 2018-yil 11-yanvar kuni Kamoliddin Xurram Kamoliddinga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqildi. Mazmunan ko'rib chiqish jarayonida sudda aniqlanishicha Xurram Kamoliddin o'zi bilan bitta mahallada yashovchi, ya'ni Shahrisabz tumani Ziyokor mahallasi fuqarolar yig'inida yashovchi Boqiyev bilan o'zaro janjallashib, shu janjallashish oqibatida o'zi bilan birga olib borgan sovuq qurol, ya'ni pichoq bilan uni qasddan urib o'ldirib, voqea joyidan qochib yashiringan holati bo'yicha jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudida 2018-yil 11-fevral kuni mazmunan ko'rilib, to'xtamga kelindi. Xurram Kamoliddinga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga nisbatan ushbu modda sanksiyasi doirasida 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilishi belgilandi. Qarz berganning bir beti qora, bermaganning ikki beti qora degan tur ma'no naql. Bu aslida birovdan qarz so'ra borish yigit kishi uchun ming bor o'lib tirilishdek o'ta mushkul ish. Qo'lida mablag'i bo'la turib bermaslik esa undan-da dahshatli gunohga botish degani. Alqissa, ikki mahalladosh arzimagan bo'lsa-da, oldi berdilar faqat qonuniy asoslarga ko'ra. Haqiqiy hisoblanishini bunday ishlar hatto asrlar osha yashab kelayotgan maqollarimizda ham o'z aksini topganini yaxshi bilganda edi. Biri qotillik qurboni bo'lib, ikkinchisi uzoq muddatga qamalib ketmagan bo'lardi. Afsus. Ming afsus. Ogoh bo'ling, odamlar. Ogoh bo'ling.